Озодликка Тошкент шаҳрининг Шайхонтоҳир туманида истиқомат қилувчи 35 яшар Севара Султонова мурожаат қилди. Аёлнинг даъво қилишича, шу йилнинг 12-сентябрда Тошкентдаги Чорсу бозорида Шайхонтоҳир туман ички ишлар бўлими мулозимларидан бири уни калтаклаган. Аёлнинг арзича, мужароға бозорида савдо қилаётган укасининг милиция ходимлари томонидан турткиланиши сабаб бўлган. Муомила қилдим де, муомила қилана қилса бўлмасизлар, сўқ банақа, нима сўқ? Сизнинг онадан онимасми, онадан сўқ де. Мен сўқсам муомила қанақа, эчан қайтдим, шун билан бирдан уриб қолди да шунга. Бирдан уриб тип қолди. А, одам ажатып, сўли бериб, ўзим келтириб, меўдан сўнгида дурас одамлар наққа қарғаб кетди шунингизган. Кейин аузимдан кетиб қолдим, шкуй телефон қилишди, эмандар аниқ ёп кетди байсага. Deya arz qildi Ozodlikka Sevara. Sevara Sultonovaga ko'ra voqeaning 40 ga yaqin guvohi, sotuvchilar va oluvchilar militsionerlarni to'xtatib qolgan, ayolga esa tez yordamni chaqirishgan. Daysi bo'lgan paytimda mana shu chaqirib uchastkaga minisa borib olib, rasa doktorlarga bir nimalar deb, bir nimalar deb gapirib, mani so'zib, bir nimalar deb yonimizda turdi. Va bu sotsiyalni bo'pti deb gapirib turishdi, keyin qog'ozga sotsiyalni aniqlanmadi deb yozib beribdi. O'sha ko'rmadingmi biz skati eganingizni, mashaqa deb ana ahamiyat bermadi. Keyin mana daysiga qolishdi. Yo'q, hech qayerga murojaat qilmadim. Ham ikkita militsiya kelib, qo'rqitdi chorsini o'zida. Hoz men baribir sizni o'zingizga jinoyat ish ochishlardi deb qo'rqitishdi. Deya davo qildi Ozodlik bilan suhbatda Sevara Sultonova. Shifoxonadan chiqqach esa uning iddaosicha 3 militsioner ariza qilmasligini so'rab, unga tahdid qilishgan va u ham tahdiddan qo'rqib, arz qilmaslikka qaror qilgan. Shu tariqa Chorsu bozoridagi 12-sentyabr kungi mojaro bosti-bosti bo'la boshlagan. Ammo oradan 2 hafta o'tib, 26-sentyabr kuni Sevara Sultonovani Chorsu bozorining uchastka bo'limiga chaqirtirishgan. Bir jiptiga telefon qilgan ekan sizlar. Shu bo'yicha chaqiryapmiz sizlarni deb chaqirtirdi bizga. Shu telefoniga 10:07 ekan. Ikki xat ayoli kaltaklashda yashayotdi-yu, bittasi kimdir qilgan ekan, deyim. Men qilmaganman otga. Sizdan ariza tushgan deb chaqirdi. O'sha yo'lchi sani sinnas qildi. Ham tishladi, tosh otdi, meni o'ttashadi. Bir sizdan arz tushdi sizdan. Yozib bering, anaqa tushuntirish xati deb meni chaqirtirdi. Siz Melisani uribsizmi demak? Men Melisani urib, tishlab anaqa qilganmishman. O'zi tosh otdingizmi unga, tishladingizmi uni? Ayol, tikhat xolimga o'zi bir ahvol yurdim tikhat xolimga. Qanaq qilib unga tosh otib anaqa qilaman. Uchastka xonaga borgan mana shu gapni eshitgandan keyin mandan suv ketib qoldi. Siqilib yomon bo'lmasdan bo'lmay qoldi entipin ichida. Birinchi qurbaysiga raddimga bordim. Borib, keyin yana 7 kun yotdim. Deb da'vo qildi Sultonova Ozodlik bilan suhbatda. Da'vo qilinishicha, bir tomonning tahdidi, ikkinchisining qo'rquvi bilan bosti-bosti bo'lib turgan mojaro Ichki ishlar vazirligining ishonch telefoniga qilingan tasodifiy shikoyat ortidan qayta qo'zg'algan va bu safar militsionerdan kaltak yegan ҳомилador ayolning o'zi ayni militsionerni tishlab olgan, unga tosh otgan va Ichki ishlar vazirligi xodimining ikki oyog'i orasiga tepgan bo'lib chiqqan. Ha, ular mana shundan ish qo'zg'atish. Mana birinchi kun borganda 19 bilan dedi-di. Keyin kecha meni chaqalog'imni tug'ib chiqdim dedi, dekabrda tug'dim 14-da. Yana chaqirib, majburan olib ketishni chaqirtirdi. Keyin bilsam yana 2 stoyka qo'yib qo'ydi. 2 kunda yana 300 marra qo'shib qo'ydi. Yana 2 stoyka qo'yib qo'ydi menga. 19 3-chi bandi bilan 140-ni G bandi, nima bandi ni qo'yib qo'ydi. Yana 2 stoyka qo'yib qo'ydi. Telefon tugagandan keyin. Endi hozir sizga ayblov e'lon qilindimi rasman? Lekin ayblov xulosasini hali bermadi. Deya iddao qildi Ozodlik bilan suhbatda Sevara Sultonova. Sevara Sultonova 3 farzandning onasi. Militsiyaning tepkisi ostida tushishiga bir baxya qolgan 3-chi farzandi 14 dekabr kuni tug'ilgan. Turmush o'rtog'i bor, ammo u ismi ochiqlanishini istamadi. Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda Sultonova bu kabi militsiya tuhmatiga 2013 yilda ham uchragani, o'shanda ishonch telefoniga qo'ng'iroq qilgani va oqibatda o'zi aybdor bo'lib qolganini aytadi. U bu gal kaltakni yeb, dardini ichiga yutib ketishga rozi bo'lgani. Ammo notanish guvohning qo'ng'irog'i bois yana tuhmatlar ostida qolganini da'vo qilmoqda. Ozodlik Sevara Sultonova bilan sudlashayotgan Ichki ishlar vazirligi xodimi bilan bog'lanishga urindi, ammo hozircha muvaffaq bo'lmadi.